Chetroq, chetroq, ha, chetroq. Qo'ymagan. Sal ol. Assalomu alaykum. Man berib yuboraymi? Mani bitta qo'lim bo'sh. Olib kelib bersangiz. Abduqodir, hammasi sizni sog'ingan, menimcha siz ham vatanni, terma jamoani sog'ingan bo'lsangiz kerak. Voy! O'rganing endi bunaqaga. Tayyorgarliklar qanaqa ketyapti? Shu haqida o'zingizni fikringizni, gapingizni aytsangiz. Assalomu alaykum, avvalambor. Tayyorgarlik yaxshi, o'yinga tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa tayyormiz. Dunyoning eng zo'r jamoasida o'ynayapsiz. Taassurotlar qanaqa bo'lyapti Manchester Cityga? Moslashish qanaqa kechdi? Zo'r jamoa bo'ladi, zo'r taassurot bo'ladi aka. Yangi murabbiy almashdi murabbiy. Shu haqda ham gapirib o'tsangiz, moslashish qanaqa bo'lyapti jamoadoshlaringiz va o'zingiz? Kapadze bilan baribir siz ishlagansiz, endi boshqalar. Ko'pchilik ishlagan aka. Yaxshi hammasi. Ha, Qirg'iziston bilan o'yin javob birinchi uchrashuvga qaraganda bu o'yinda qanchalik farq bo'lishi mumkin? Inshaalloh yutamiz, bundan ham kattaroq shutga. Harakat qilamiz. Assalomu alaykum, Qodir. Shu Timur Kapadzeda ko'p muammo bo'layotgan narsa, terma jamoa endi uchtalik markaziy himoyachi bilan o'ynaydimi yoki ikkitalik? Timur aka hali bu haqda aytilmadimi? Endi va birinchi mashg'ulot, endigi o'yin. Men bu yerda o'yinchiman aka, trenerman. Mashg'ulotlar O'zbekistondagisi zavqliroqmi yoki u yoqdagi terma jamoasi bilanmi? Ikkalasi ham. Ko'proq qaysi biri yoqadi? Ikkalasi ham. Siz oldindan kam gapmidingiz? Unisini bilmayman. Hamma savollarga shunaqa kulib, ochiqcha javob berasiz? Vatan sog'inchi, vatan sog'inchi bo'yicha bo'lmasam eng gapirib bering. xavfli futbolchi Joel Ko'choq hisoblanadi hujumda. Bu qanchalik himoyachilarga muammo tug'dira oladi? Bilmayman, endi o'yinni ko'ramiz. Muxlislarga nima deysiz bo'lajak o'yin? Qo'llab-quvvatlashingdan xohlayman. Hammamiz xohlaymiz. Pep Guardiola aytgandi, siz ingliz tilini uncha bilmaydi, o'rganish kerak degani. Qanaqa kechyapti ingliz tilini o'rganish hozir? Hammasi yaxshi. O'rganamiz sekin. Muxlislarga aytadigan gapingiz bor. Ikkita o'yin oldida. Qo'llab-quvvatlashinglarni xohlaymiz. Sizlar bilan osonroq bo'ladi, Xudo xohlasa. Kuyov kerak emasmi, kuyov jo'ra? Rahmat aka. Abduqodir, Manchester Rahmat. Cityda eng yaqin do'stim Vitor Reis degandingiz, braziliyalik himoyachi. To'yga birinchi bo'lib aytgan bo'lsangiz kerak. Qanaqa to'y? Qanaqa to'y? Avvalambor assalomu alaykum. Charchoqlar chiqdimi parvozdan so'ng va umuman olganda tayyorgarlik qay darajada ketyapti? Assalomu alaykum, avvalambor. Kecha kechki payt soat 3da yetib keldim. Menda bugun birinchi mashg'ulot. Terma jamoada ko'p vaqt yo'q, o'shanga qaramasdan tezroq kirishib, tezroq terma jamoa muhitiga tezroq tushishimiz kerak, chunki oldimizda juda ham kerakli o'yinlar turibdi. O'shaning uchun Xudo xohlasa tayyormiz. Bugun o'zbek sportchilari, umuman o'zbek futbolchilari haqida nafaqat o'zimiz, balki butun dunyo ham gapiryapti. O'zimiznikilar ham ko'rsatyapti bu narsani va bu safargi jahon chempionati oldidan menimcha jamoa tarkibiga, umuman jamoaga umuman boshqacha nazar bilan qaralish kuzatilmoqda nazarimizda. To'ppa to'g'ri aytib o'tganingizdek, nima deganda Abduqodir plankani ko'tarib yubordi. Bundan xursandmiz. Sizlar boshlab beruvdinglar. Ha, bundan juda ham xursandmiz. Xudo xohlasa shu jahon chempionatiga chiqsak, men o'ylaymanki, faqat hamma o'zbek muxlislariga ham, o'zbek futbolchilariga ham yaxshi bo'ladi. Nima deganda boshqa o'sha Yevropani klublari endi o'zbek futbolchilarini ham tanib, jahon chempionatini ham kuzatib, qolgan yoshlar ham ketish nimasi ehtimol juda ham katta. Xudo xohlasa Oston O'runov, Abbos Fayzullayev, Xudo xohlasa ularda ham katta shans bo'ladi. Aynan Hal qiluvchi Xudo xohlasa Qirg'iziston bilan u yoqda qiynalgandik, chunki birinchidan maydon jihati yaxshi emas edi o'sha taraflama. Oxirgi savol. O'shanga sal qiynalgandik. Xudo xohlasa men o'ylaymanki, lekin yaxshi raqib, hurmat qilamiz, chunki hozirgi futbolda hech kimni hurmat qilmasdan maydonga tushsa, ko'p o'yinlarni ko'rganmiz, yutqizib qo'ygan kuchli jamoalarni, terma jamoalarni ko'rganmiz. Biz juda ham hurmat qilamiz. Lekin o'zimiz uyimizda kimligimizni, qanaqa futbolchilarga egaligimizni, qanaqa muxlislarimiz Bizlar g'alaba kutib turgan juda ham yaxshi bilamiz. Xudo xohlasa, ularni xursand qilamiz degan umiddaman. Hal qiluvchi palladamiz va ko'proq e'tibor baribir muxlislarniki Eron bilan o'yinga qaratilgan. Ko'p narsani hal qiladi. Umuman olganda eng yaqin raqibchimiz BAE bo'ladi va ular har xil gaplar chiqyapti, hiyla ishlatishni boshladi degan ma'noda va bularga umumiy olganda qanaqa? Yo'q, bu narsaga agar qarasangiz, bu narsa normal holatga qaraladi, chunki ular boshqa terma jamoalarga chiqib, O'zbekistondan ochko olib berish, bundoq qarasangiz, normal holat. Lekin biza buni bilgandik, agar biza o'sha anaqa pozitsiyada tursak, baribir bizani orqamizdagilar boshqa raqiblarimizga chiqib, har xil taraflama bizadan ochko olishiga harakat qilishini, bu tabiiy holat. Bundan kelib chiqib, biza faqatgina bitta Eronni o'ylashimiz kerak. Biz oldimizdagi o'yinlarni faqat yutib, tezroq hal qilishimiz kerak deb o'ylayman. Bo'ldi, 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 rahmat. Bo'ldi.